Salom hammaga. Biz endi Zbox loyihasining 4-qismini olamiz. Xo'p, biz birinchi terminal orqali VS Code ochib olamiz. Hop, buni yopamiz endi. Xo'p, demasam joyda ko'ramiz. Ya'ni biz mana shu joyda qilishimiz kerak. Xo'p, bir narsani aytib qo'yaman. Hm, Bizda hozirda YouTube kanalimizda 45 ta obunachi bor. Biz shu obunachini shu avgust oyigacha 1000 ta qilmoqchiman. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosib qo'yishni iltimos qilardim. Yordam bergan bo'lardilar. Xo'p, boshlaymiz demasam. Xo'p, demak, shu joylardan qolgan bo'lsak, Visual yo'q, Open Live Server qilib ocha olamiz. Xo'p, mana ochildi. Demak, biz mana shu joyni qilganmiz, ya'ni xo'p. Endi bu joyni qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, biz birinchi bo'lib turib, bu rasmni olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, pastroqqa tushamiz, shuni rasmini belgilab turib, pastdan export joyi bor. Shuni PNG qilib turib yuklab olamiz. Xo'p, mana yuklab olindi. Buni endi Ctrl+C qilib olamiz. Bu yerda image joyiga tashlaymiz. Xo'p, mana tushdi. Bu joylar turaveradi. Xo'p, biz bu yerda demak, mana shu yerdan boshlaymiz. Xo'p, biz birinchi bu joyni kommentga olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun xo'p, kommentni yozamiz. Shuni yozamiz, keyin finish qilib qo'yamiz. Bu narsa faqatgina anaqa uchun kerak, ya'ni adashib ketmasligi uchun kerak bo'ladi bo'limlarda. Xo'p, boshlaymiz. Endi biz bu joyga komment yozamiz yana bitta. About uz deb yozamiz. Pastga tushiramiz va finish qilib qo'yamiz. Tugash joyi. Xo'p. Xo'p, unga nuqta qilamiz, div ochishimiz kerak bo'ladi. Nuqta qilamiz, about qilib ochamiz. Xo'p, buni ichiga endi image faylni yozamiz. Image tagini. Xo'p, keyin div yozishimiz kerak bo'ladi yana. Div ichiga bitta h1 keyin p tagini yozamiz. Keyin esa bitta button yozamiz. Xo'p. Rasmga image faylni chaqiramiz, buning ichidan mana shuni chaqiramiz, mana shu rasmni. Mana shu hozirda yuklab olgan rasmimizni. Xo'p, ko'rgan bo'lsak, o'sha yuklab olgan rasmimiz bu yerga tushdi. Xo'p, endi ularga ishlov berish kerak. Xo'p, birinchi bularni yozib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchisiga h1 ga about uz qilamiz. Xo'p, keyin pt ga shu mana shu harflar bilan xo'p, mana shu matnni kopiya qilamiz, Ctrl+C qilib turib, keyin p ga tashlaymiz.
Hop, aytmasam, keyin metodlardan bo'lib chiqamiz. Ya'ni birinchi ben degan joydan barra qo'yamiz bunga. Keyin bu joyga qilishimiz kerak ekan. Keyin bu joyga y joyiga qo'yishimiz kerak. Bu joyga bir yo'la ikkita qo'yamiz. Hop, keyin ladder degan joyini dan qilishimiz kerak ekan. Keyin when joyidan qilamiz. Hop, endi ko'rgan bo'lsak, mana bunga o'xshab bo'linib chiqdi hammasi. Keyin tugmani qilishimiz kerak bo'ladi. Hop, tugmaga hop more on or hop history qilib qo'yamiz. Endi ko'rgan bo'lsak, bu ham to'g'rilandi. Hop, rasm menimcha yaxshi turibdi, lekin tushirishimiz kerak bo'ladi buni ham. Hop, bu divga pasport qo'yamiz bunga ham. About qilamiz-da, 2 qilib qo'yamiz bunga nomiga. Hop, CSS fayl kiramizda bittadan yozamizki, hop, about qilamizda pastga tushib turib bunga finish qilib qo'yamiz. Keyin nuqta qilamizda about qasos ochib turib ichiga rasmni pastroqqa tushirishimiz kerak. Marjin qilamizda margin top. Bunga 20 piksel qilib ko'ramiz. Tushdi, lekin 20 piksel kam ekan, bir 100 berib ko'ramiz. Bir 200 berib ko'ramiz. Hop, menimcha shunisi ham bo'ladi. Hop, rasm o'zi diametr yaxshi turibdi. Endi bularni to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Hop. Ikki yozamizda, nuqta qilamizda about 2 qilamiz deymiz. Keyin qasos ochib turib, hop, margin left yozamiz bunga. Margin left bir 500 piksel qilamiz. Hop, mana bu joyga keldi sal. Adashmasam, aniqroqqa kelish kerak bo'ladi. Shuning uchun buni bir 700 qilamiz. Hop, endi margin top qilamizda, minus urib turib 300 qilib ko'ramiz piksel. Endi 700 qilib ko'ramiz. 700 ko'p ekan. Shuning uchun 500 ni 70 qilib ko'ramiz. Hop, menimcha endi ancha yaxshi bo'ldi. Endi bunga sal berib chiqamiz. Hop, yozamiz bunga, nuqta qilamiz-da about-gini ichidagi h1 to'g'rilaymiz birinchi. Hop. Bunga birinchi font family beramiz. Hop, mana shuni bersak yaxshi ekan. Blockit sans ekan nomi. Hop. Endi pt ga berib chiqarish kerak. Bunga ham buni berganimiz yaxshiroq. Bunga ham nuqta about ga pni ichidagi font family blockit sans. Hop. Family ancha yaxshi bo'ldi. Hop, tugmaga menimcha shart emas yoki shart ekan. Hop, keyin tugma ham qilaveramiz. Bunga buttonlar yozib ko'ramiz. Mana tugmani ham matni ancha chiroyliroq bo'ldi. Hop, biz endi bunga birinchi bo'lib turib, hop,
Mana shu tugmani to'g'irlaymiz. Ya'ni tugmani kattaroq qilamiz. Va bunga padding beramiz. 10 piksel, 20 piksel qilamiz. Ya'ni eni bo'yi kattaroq bo'ladi. Xo'p, endi buni borderlari yo'q ekan, shuning uchun border qilamizda nonni bosamiz. Ya'ni yo'q qilib beradi, o'chirib beradi. Buni o'rniga biz endi border radius yozamiz. Border radius 10 piksel. Ya menimcha 10 emas, 5 bo'lsa kerak menimcha. Xo'p, mana endi ancha yaxshi bo'ldi. Xo'p, endi bu yerda masalan ko'rayotgan bo'lsak, bu yerda background bor, orqa fonda ko'k. Shuni endi qo'yishimiz kerak bo'ladi. Keyin bu harflarni qoradan oqqa o'tkazamiz. Xo'p, nima qilsam, bu yerga yozamizki, background color deb yozamiz birinchi. Bunga blue qilamiz. Xo'p, bu yerga the index qilamiz. 1 qo'yib yozamiz. Xo'p, negadir ishlamadi. Yoki buni olishimiz kerakmikan? Rasmni tepaga emas, pastroq qilib olishimiz kerakmikan? Ko'ramiz. Endi buni margin top tashlaymiz. Hop, minus top tashlaymiz endi. Hop, negadir bo'lmayapti. The index ishlash kerakda, lekin ishlamayapti. Ya'ni matnga ishlamayapti. Rangini to'g'irlash ishlamayapti. Ya'ni mana bular ko'rinib turibdi, faqat background color ishlamayapti-da. Shuning uchun bu tekstlarni majra qilib qolamizmikan? Ya'ni yoniga qo'yib qo'yamiz. Boq siljitib. Menimcha shu yaxshiroq. Hop. Buning uchun background color deb sal komment qilib turamiz. Va margin left'ni 800 qilamiz. Hop, 850 qilib ko'ramiz. Va menimcha bu ham bo'lmaydi. Shuning uchun hop. Endi ancha yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Hop. Endi background color'ni kommentga olib tashlaymiz. Endi ancha ranglar chiqdi mana. Endi buni sal bu yerda ko'rayotgan bo'lsak, yana bo'yi sal ko'proq deb yerda. Yaxshi turibdi, bizda xunuk bo'lib qolgan. Shuni to'g'irlash uchun biz birinchi bo'lib turib, hop, tepasini to'g'irlaymiz birinchi. Padding top qilamizda 30 piksel qilamiz. Endi tepasi ochildi. Hop, endi padding qilamizda, padding bottom qilamiz, ya'ni past tomonni to'g'irlaydi. Padding bottom bunga 30 piksel. Endi past tomoni ham endi bu juda qisqartirish kerak, ya'ni o'ng tomonini qisqartirish kerak bo'ladi. Hop, endi bu yerga padding right qilamiz. 30 piksel. Yoki left qilish kerakmikan? Hop, bu yerga left qilib turib, ikki minus qilib ko'ramiz. Negadir kodlarimiz ishlamayapti yaxshi. Ishlashi kerak edi. Shuning uchun hop, endi MATLAB'ga so'rab berdi, adashmasam. Hop,
Padding rightni boshdan yozib qo'yamiz. Agar mana shu joyi bunday vaqt o'tmayapti-da. Hop, mayli, mana shu shart emas, mayli. Muhimi bu joylari bo'ldi. Endi bu yerda sal borderi bor, border radiusi bor ekan, shuni ham qo'shib qo'yamiz. Border radius 2 piksel qilib ko'ramiz. Menimcha bo'ladi. Xo'p, endi mana matnlarda rangini oq qilishimiz kerak va uni tugmani ustiga mishga borganda, ya'ni qo'l rasmi chiqishi kerak. Xo'p, buning uchun xo'p yozamiz. Ya'ni tugmada qo'l rasmi chiqishi uchun kursor deymizda, pointerli yozib qo'yamiz. Endi ko'rgan bo'lsak, qo'l rasmi chiqyapti. Endi bu matnlarni rangini oq qilish kerak. Bu yerdan color deymizda, white qilib ko'ramiz. Bu yerga ham color qilib turib, white qilamiz. Endi ko'rgan bo'lsak, bularning rangi oq rangga o'tdi. Hop, endi ancha yaxshi bo'ldi. Ya'ni hop, biz endi tugatdik, ya'ni about, ya'ni biz haqimizda degan joyni tugatdik. Hop, bugungi ZBox loyihasi 4-qismi tugadi. 5-qismini ham tez orada chiqaramiz va keyin kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosib qo'yinglar. Hammaga xayr.